Hurmatli futbol ishqibozlari. Hozir lotereya o'yinlarini boshlaymiz. Butun diqqatingizni qo'lingizdagi chiptalarning raqamlariga, ya'ni sektor, qator va joylarga nigohingizni tashlab turishingizni so'raymiz. Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar, Andijon xalqi. Komandamizga katta rahmat. Yomon o'yin bo'lmadi deb o'ylayman. Birinchi o'rinda sizlarga katta rahmat. Muxlislarga, fan klubga. Sudyaga ham katta rahmat, Alloh. Men ham chiqib qo'yarsammikin deyapman. Mayli, xudo xolis keyingi o'yinlarda yutamiz. Komandamiz yosh, o'yin zo'r. Xudo xolis yutamiz. Men va'da berganman, menga 3 yil beringlar deb. Yolg'on bo'lsa aytinglar. 3 yilda chempion bo'lmasak ko'rasizlar. Hammaga rahmat. Lotereya o'yinimizni boshlaymiz. Bitta narsa, hali gapiga to'g'ri kelmay qoldi demanglar. O'tgan safar aytgandik, yillik chipta sohiblari faqat lotereyada ishtirok etadi deb. Ko'p sotilmaganligini hisobiga, kunlik chiptalardan bo'lgan talab hisobiga ularni ham qo'shdik. Ular ham bilet olyapti, qimmatroq qolyapti, katta rahmat. Bitta muammo bo'lishi mumkin. O'sha o'tgan o'yinda sotilgan 931 ta chipta sohiblari bor. Ularda o'rniga yana bilet chiqib qolgan bo'lishi mumkin. Uni to'g'rilashga harakat qildik. Mabodo men e'lon qilganda bitta YouTube'ga ikkita bilet chiqib qolsa, bitta yillik bo'ladi, bitta kunlik. Ikkita sovg'a. U biz aybimiz u. Bu biz aybimiz, muxlislar aybimiz. Buni biz tan olamiz, ikkita sovg'a qilib berishga tayyormiz, uni anulirovat qilmaymiz. Lekin bu safar registratsiya yo'lligini hisobiga hamma muxlislar ishtirok etadi. U degani yo'q muxlis, yo'q bilet ham ishtirok etishi mumkin. Unga televizor chiqib qoldi yoki Spark chiqib qoldi, egasi bormi deyman, bileti bilan kelsa bor, o'sha yutib ketadi. Yo'q bo'lsa boshqatdan o'ynaloradi, mingta bo'lsa mingta chiqquncha. Bo'lmasa boshlaymiz, beo lotereya tablosiga bora olaman. Hammaga omad!